Bana yangi yil kelyapti deb, mana hozir odamlar tishini tishiga qo'yib pul yig'yapti. Ko'rasiz ertaga 31-chi kun kechqurun qiyomatni ko'rasiz. Butun rasvochilikni harakatida bo'lyapti. Yana nima deydi? Piyolani ovaladida, quyib olib turib, qani deydi, oldingi deydi, tinchlik bo'lsin deydi. A bu kasofatni ichgandan keyin yarim soatdan keyin qiyomat bo'lishini o'zi ham biladi. Shunga aqlimiz yetmayaptimi? Nahol inson u insonni o'ylamayapti shu narsani. Alloh taolo Qur'oni Karimda 500 ta oyat qaytarib aytaman, 500 ta oyat nozil qildi. Nima halol, nima harom. Ro'yxatini berib qo'ydi qo'limizga. Spiskasi turibdi. Ertaga Xudo uzrni qabul qilmaydi. Men bilmay ichib qolman degan odam bo'lmaydi. Hozir ham o'sha ichayotganlarim yoki chekayotganlarim o'sha qo'lidagi narsani harom ekanligini juda ham yaxshi biladi. O'shani bila turib chekayapti, bila turib ichayapti. Men bilmayman. Men buni haromligini mana hozir sizdan eshityapman degan inson dunyoda yo'q. Haromligini biladi. Shundoq ekan uni qandoq ketishligini umid qilishligi mumkin Allohning huzurida. Bunda o'ylab qarang. Mana shu bor xonadonlar, shuni ichayotgan odamlarning hayotini qarangchi. Mana shuncha havas qiladigan joy bormi? Tarixcha havas qiladigan joy bormi? Har kuni ichib keladi. Bechoralarning bolalari xijolat. Nega? Ota sudralib kelyapti. Ota u turpoqda qorishib yotibdi. Oshna og'aynilari ko'radi, mahalla ko'y ko'radi. Bolalar xijolatda. Farzandlar xijolat. Otasi ichadi, ichayotgan ota farzandlar xijolat. Nimaga? Ichayotgan odamga biroq qiz berayotgani yo'q. Uni qizini kelin qilishligini ham xohlamayapti. Uni mayli ichib kasofati bilan o'zi o'lib ketsa mayli edi. Uni kasofati bolalarga uryapti. Uni azobini bolalar tortayapti. Ertaga qudang qaysi desa men shu alkashni ko'rsatamanmi deyapti-da, qizimni berib qo'yib, mayli bolasi yaxshidir deyapti, o'g'li yaxshidir. Lekin qudang qani desa oshna og'aynimga nima deb ko'rsataman, qaysi bet bilan ko'rsataman bu odamni deyapti. Bu bo'lmayapti bu narsa yo'qmi? 100% bor. Xohlagan joyga borib yeting. Ozgina qadrini bilgan, ozgina obro'sini bilgan inson hayotda uni qizini kelin qilmaydi, hayotda uni o'g'liga qizini bermaydi. Berayotgani ham yo'q. Mana bolalarga to'siq bo'layotganligi. Kim o'ylamasdan berdimi uni azobini tortayapti. Ahmoq ekanman, ko'zim ko'r ekan, o'ylamanman deb yotganlar qancha? Qizini kaltayapti, uryapti, xo'rlayapti. Endi uni xotinini tortgan azobini Xudo asrasin. Eshak ko'tara olmaydi-da, agar o'sha azobini tortsaz, bir umr uni shu kishini eshitib, bir umr uni kaltagini yeb, turtkisini eshitib, san usan, san busanni tag'in ham yashab yuribdi-da shu xotinlar bor-u, Xudoga shukr, yashab yuribdi shu bolam deb yashayapti-da ko'pi. Bo'lmasa erdan umid yo'q, birodarlar. Inson shunga, shunaqa yashash kerak. Insonni shunaqa yashashlikka Xudo buyurganmi? Mayli yashavor. Kelarsan bir kun oldimga. Xavotiraman, men turibman, men kechirguvchiman deb turibdimi Xudo? Yo'q birodarlar, inson bo'lib keldingmi, inson bo'lib yashash kerak birodarlar. Inson bo'lib dargohga borish kerak. Dunyoga inson bo'lib kelib, hayvondan battar hayot kechirib, hayvondan battar holatda o'lib ketayotganlar bor. Yo'qmi choyxonalarda, ko'cha-ko'ylarda o'lib qolayotganlar. Ichib olgan mashinani tagiga o'zi kirib ketgan, bu yerda bechora shofyor keyin boshida balo, hamma balo shuni boshida. O'zi otasi bo'lmish, bir so'mga qimmat. O'sha alkash ota yo'lga chiqib ketgan, birov yo'lda ketayotgan odam urib ketgan uni. Bir so'mga olmaydigan otani narx oshib ketyapti. Bizaga uy olib berasan, bizaga palon qilib berasan, keyin shart qo'yib cho'pirga. A otangni narxiga qarab qo'y u. Otangni holatiga qarab qo'y narxini. O'zi qutul olmay yuruvding otangdan. O'lgandan keyin birov urib ketsa, unga uy olib berasan deb shart. Nechtasi o'zim ko'rdim shu narsani. Balnisani obordi, dorilarni obordi, o'zi bilmagan, o'zi yugurib chiqqan yo'lga. O'zimiz ukamiz, shogirdimiz. O'zi yugurib chiqdi. Yaxshi amalginlarga navigator tushib qolgan o'shaligi kameralarga. O'shanda ham balnisaga obordi, o'qildi, dori, darmon to oyoqqa turguncha haligi qildi. Endi yana tinchigandan keyin yana ustidan yozib, yana qanchadir pulini oldida qarang Xudo urganlar. Bu bitta emas bu. Ikkita emas bu. Shu hayot kerakmi bizlarga? Ayting.
Axir halol narsa shuncha turibdi, qarang. Shuncha dasturxondagini halol hammasi yevora olmaymiz. İçemiz desek mana har qanday insonni chanqog'ini qondiradi. Boring shu 1000 so'mdir. Aroq necha pul? Aroq. Bundan nechta beradi? Bitta butilka aroqni puliga. Ha o'sha alkasham o'layotgan paytda oxirgi nafasda unga aroq tomizayotgan yo'q bolalari. Paxtaga tomizi, paxtaga shimdir aroq tomizayotgan yo'q, otam siz hayotni tasavvur qila olmasin dedim. Suv tomizadi, shundoq ekan suv ichib qo'yur, nima qilasan? O'zingni, aqlingni zoya qilib, ahmoqlarga qo'shilib, nima qilasan hayotingni barbod qilib? Yaqinda bir inson keldi, qarang. Qarindoshimiz bir so'm puli yo'q edi. O'g'li katta bo'lib qoldi, 30 ga chiqib qoldi. Qarindoshlar bilan maslahatlashdik, shuni o'g'lini uylantirib beraylik, kelib pul yig'aylik. Bu bechara qayerdan uylantirsin? Bu qachon uylanadi? Bu bolada pul yig'dik. 500 ming, 1 million, 2 million, 5 million qilib ancha pul yig'dik. To'y boshlandi, to'y qildik. Boyagi iflos qarindoshimiz deyapti, qarang. So'kib gapiryapti. To'yiga 350 ta aroq opti deydi. Bizga senga xudo uchun beruvdik. Savob uchun beruvdik. Xudo rozi bo'larmikin deb beruvdik. Bola chaqamizning rizqini qayirib beruvdik. Asan xudo urgan nima uchun aroq olding desak deydi. Ha biz ham bir paytlar odamlarni aroqini ichganmiz. Axir biz ham ichirishimiz kerak edi dirmish. Ha puling bo'lsa o'zingni pulingga ichir agar bitta butilkaga aroq. Puling bo'lsa ichir o'zingni pulingga. Nima qilasan? Senga xayr qilib ihson qilgan insonlarning pulini. Nima san alkashlarning duosi kerakmi senga? Yana nima deydi? Piyolani ovaladida quyib olib turib qani deydi oldingi deydi tinchlik bo'lsin deydi. A bu kasofatni ichgandan keyin yarim soatdan keyin qiyomat bo'lishini o'zi ham biladi. Shunga aqlimiz yetmayaptimi? Nahol inson u insonlar o'ylamayapti shu narsani. Nahol shuni bilmasa. Axir harom-ku bu. Mutlaq musulmon ichishligi mumkin bu, qo'lga ushlashligi mumkin bo'lgan narsa. O'sha bor joyga la'nat tushadi. Inson qochishligi kerak bo'lgan narsani bizlar bugun to'yimizni to'yday qiladi deb shu qilyapmiz-da shu narsani. To sizni bizlar to'yimizda aroq olar ekan biz. Vechirlarda, bayramlarda aroq olar ekan biz. Vino, vodka do'konlari hech qachon faoliyatini to'xtatmaydi. Hech qachon to'xtatmaydi. Kirmay qo'yilik. Musulmonman degan inson olmay qo'ysin. Bir oy o'tiradi, ikki oy o'tiradi, uchinchi oy yopadi do'konni, o'zgartiradi savdoni. Mana yangi yil kelyapti deb, mana hozir odamlar tishini tishiga qo'yib pul yig'yapti. Ko'rasiz ertaga 31-chi kuni kechqurun qiyomatni ko'rasiz. Butun rasvochilikni harakatida bo'lyapti.